Bolalar, manimcha og'aynimizni yengi olgan uyi shu bo'lsa kerak. Chaqirib ko'ringlarchi. Hozir ochyapman. Kelinglar, kelinglar. O'rtoqlarim, xush kelibsizlar. Oddiygina kulbayi vayronamizga. Ha hojim, podvol bilan cherdak qo'shganda to'rt etajkali uy quribsiz. Xarob bilsin, ha o'zimmi hojim ha? Lekin kazo-kazolarni mahallasidan uy qurib boplabsan. O'rtoq, birinchi o'rinda o'zingni ko'rib xursand bo'ldim. Uying juda ham chiroyli ekan. Ko'z tegmasin. Shu uyda ota-onang bilan, ahli ayoling bilan, bola chaqang bilan maza qilib yashash nasib qilib, shu uylarda ham yaxshi oila bo'lsin, o'rtoq. Tabriklayman. Hammangga kattakon rahmat yo'qlab kelganlaring uchun. Qani, ichkariga marhamat. Bu dunyoga bir marta kelganingdan keyin shunaqa uylarda yashasang-de. Ziyosh, lekinchi qoyilma. Qanaqa Ziyosh? Maktabda Ziyosh edim. Hozir Ziyodillama. Sal orqa oldinga qarab gapir. Kim bilan gaplashayotganingni bilib, Rossiyani saqlab gaplash. Tushundingmi? Ye, hojim, yoshligidan shunaqa chaqirib kelganmiz-ku. U yoshlikda edi. U paytlar o'tdi. Sani tushundim. Uzr. Ziyodilla boy. O'rtoq, erishgan yutuqlaringni ko'rib, biz xursand bo'ldik. Yana bir o'tiraylik bo'lib kelamiz. Bo'lmasa bizga ruxsat. Bitta fataha qil. O'tirsalaring bo'lardi. Mayli, o'zlaring bilasanlar. Qani, o'zingdan bo'lsin. Allohim hech qaysi birimizni bir-birimizdan kam qilmasin. Eng kerakligi o'zligimiz bilan oqibatimiz ko'tarilmasin. Allohu akbar. Alo. Alo. Ha o'rtoq yaxshimisan? Ha, Bekzod sinfdoshimizni adalar o'tib qoluvdi. O'shanga hamma shu yoqqa yig'ildi. Janoza peshinga bo'lyotgandi. O'sha kelasanmi deyotgandim. Hamkorlarim bilan o'tirishim bor. Restoran zakaz qilib qo'yganman. Keyin pataxagachilik kirib chiqarman. Tushunarli. Xo'p. Bo'pti. Iya, keling aka. Assalomu alaykum. Har doimgidek ikkitami? Yo'q aka, bu safar ham bitta. Xo'p bo'ladi. Ey baraka top, qo'ling dard ko'rmasin. Ancha qo'ling kelib qopti, mana pulni olib qo'y. Manga qara o'rtoq, shu paytgacha qaysi og'aynimizdan pul olganimni ko'rgansan? Ko'p gapirma. Mana buni olib qo'y. Har doim kelganimda chiroyli qilib kutib olsang bo'ldi. Bo'pti. Ha, Ismoil? Qalaysan? Tuzuksan? Charchamayapsan? Nima qilib o'tiribsan? A, shuncha bola kutib o'tiribmiz, kontur ekanmanda qilib. Tinchlik? Narsa yo'q. O'rtoq, shu safar o'zlaring o'ynab turlaring, sal nastiring ham yo'qroq. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Boya Ziyodilla og'aynimiz keluvdi. Ozgina bir ikki so'm ko'p pul topib o'zgarib qopti. Ozgina gaplari ko'nglingga tegdi. Ha, o'zimizdan og'aynimiz Ziyodillarni aytyapsanmi? Hazillashgandir, bilasan, ko'nglida kiri yo'q bola. Tura qol, ko'p gapirma, tur ketdi. Ha aka, bu safar endi ikkitami? Yo'q, bu safar ham bitta. Hozir beraman. Shahobiddin, bolam sanmisan? Assalomu alaykum buvijon, yaxshimisiz? Sinfdoshim yaxshimi? Bolam, bormisan? Anchadan beri o'rtog'ingni oldiga tushmay qo'yding-a? Buvijon, ishlar, oila, bola chaqa, ro'zg'or degandek, o'zimni ozgina ortog'imga tusholmayaptim. Bolam, o'rtog'ingni ozgina xabar qilib qo'ysang bo'lardi. Oxirgi vaqtda o'zgarib qolgan o'rtog'ing. 3-4 so'm pul topib, meni ham gaplarimni eshitmayapti. Bu pul qo'lga kirilsam, o'rtog'ing tushunmayapti. Sani gapingga kirardi-ku, iltimos, o'zing tushuntirib qo'y. Men ham qiynalib ketdim, iltimos sandan. Hop bo'ladi buvijon, sizni tushundim. O'rtog'im o'zi yaxshi bola. Bir ozgina adashib, yomon bolalarga qo'shilib qolgan Nurdi. Hoziroq borib o'zim hammasini tushuntirib qo'yaman. Kechqurun xudo xohlasa yaxshi bola bo'lib oldingizga kiradi. O'tiradigan bo'lib chiqinglar mayli. Men bora qoling. Mayli buvijon. Shuncha payt indamadim. Endi sen bilan gaplashamiz. Min bor uzr, ofisingizga ogohlantirmay kelyapman. Ziyodilla boy. Hamkorim bilan kattaroq ishi gaplashayotgandik. Chiqib Kutib tur, hozir chaqiraman. Manga ishingni ham, hamkoringni ham bir tillik qizig'i yo'q. Tur o'rningdan, bir joyga o'tib kelaylik. Men senga tushuntira olmadim shekilli. Tur o'rningdan deyapman senga. Bo'lmasa siz bilan ertaga gaplashamiz qo'ygandim. Xo'p aka, kelishdi unda. Ertaga gaplashamiz. Haqqa bormoqchi edingmi? Yur ketdi. Xo'jayin, o'tiring. O'tir ketdi. Bunda emas, Matizda ketamiz. Yur ketdi. Siz bo'lmasa ishingizni qilib turavering. Yur ketdi. Bu yoqqa ke, deyapman. Tinchlikmi? Nega bu yoqqa keldi u? Nima bu yoqqa keldi deysanmi? Mana shu insonga yaxshilab qarachi. Hop, ko'rdim. Nima ortiq joying bor ekan? Hech qanaqa ortiq joyim yo'q. U ham mendagi oddiy inson. O'zingni xohishing bilan bir tomchi peshobingni chiqara olmaydigan darajada ojizsan. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, nimaga kibrlanyapsan? Shu paytgacha yoshlikdan birga katta bo'lgan og'aynim deb indamadim. Lekin boya magazinda bu jonni ko'rgandan keyin bilmasang bilib qo'ygin. Bu hayotda tobut bilan mansabni egasi bo'lmaydi. Sandan zo'rlayam qabristonda jim yotibdi. Ishonmasang borib ko'rgin. Menga pulingni, yo mansabingni, sani kimligingni qizig'i yo'q. Agar qizig'i bo'lganda eng yaqin yoshlikdan birga katta bo'lgan og'ayningman. Matiz yurgan bo'lmas edim. Voy bola, kech bo'lmasdan ko'zingni och. Boylik kibrlanish uchun emas, sinov uchun beriladi. Sinovdan chiroyli o'tgan. Do'stim, Ey o'rtoq, sendagi aybimni yuzimga aytib, o'zligimni eslatib turadigan bittagina do'stim boriga shukr. Ey do'stim, men adashimman. Ey jigarim, Alloh kimgadir berib, kimgadir bermasdan sinar ekan. Muhimi berganda o'zingni, o'zligingni yo'qotma. Kecha o'tgan kuningni unutma. Kelajak uchun tarixi ham hissasi bor. Sinovli dunyo bu, unutma. Beraman desa bir daqiqa yetadi. Olaman desa bir soniya. Vaqtida o'ylab, tushunib yetgan bo'lsang, men xursandman do'stim. Ey do'stim, bir yoshligini eslab, pitakka borib, maza qilamizmi? Ketdimi? Bo'ldi do'stim. Ozgina aka bilan o'tiraylik, boramiz. Bir yoshni eslab, maza qilamiz. Keling aka, bitta mol go'shtimi? Yo'q aka, bu safar ikkita. Kimdir bilan birga keldingizmi? Ha aka, u qaytdi. Gap yo'q. Eski do'stlar baribir eski do'stlar-da. Aka, bitta ikkita xato qilsa kechib ketaversangiz, bu dunyoda do'stlik qoladimi? Chin do'st aybini yuziga aytadi. Do'stini xatosini to'g'rilaydi. Bilmasangiz bilib qo'ying aka, bu dunyoda do'stlik pul ustiga emas, oqibat ustiga quriladi. Non topib bering aka endi. Yoqimli ishtaha. Rahmat aka. Esingdami shu shopoyizdagi nonkob yangi ochilganda ikkalamiz birga keluvdik. Ha, esimda. Go'shtlarni qara buni. Shunga ham 8 yil bo'pti. 8 yil ichida nonkob ham o'sha, do'stim ham o'sha, lekin bitta man o'zgarimman. Gilamni esa o'rtoq kech bo'lmasdan hammasini tushunib yetdinu. Nonkobdan so'masin. Ola qol. Dushmanlarga sirim sotmagan, ortimdan sira tosh otmagan, xiyonatning ta'min totmagan shu do'stimni asragin Allohim, doim menga bo'lsin u hamroh.